Assalomu alaykum aziz kanalimiz kuzatuvchilari. Mana hozir sizlar bilan bugun Istanbul shahridagi Ayasofya masjidida turibmiz. Hozir 900 yil cherkov, 500 yil masjid va 100 yil muzey bo'lgan Ayasofya masjidi hozir orqamizda turibdi. Hozir mana shu masjid haqida sizga qo'limizdan kelguncha ma'lumot berishga harakat qilamiz. Albatta siz kanalimizda yangi bo'lsangiz, kanalimizga obuna bo'ling va Instagramimizga ham obuna bo'ling. Va biz sizga hozir Sultan Ahmet va Ayasofya masjidlari haqida ma'lumot berib o'tamiz. Mana qarshingizda qomat rostlab turgan bino bu Ayasofya muzeyi. 532 yılda kuruluş işleri başlanıp 537 yılda kuruluş işleri tugatılgan bu müze 900 yıl çerkov, 500 yıl masjid ve yana 100 yıl müze bulup gelgen Ayasofya müzeyi hazır bir günde masjidka yana 89 yıl digende masjidka aylandırıldı. Hazır masjidinin maydanında özünüz kuruşunuz mümkün. Pandemiya, koronavirüs pandemiyası bo'lsa ham mana shuncha turistlarni o'z bag'riga sig'dirib qabul qilmoqda. Yo'llar yopiq bo'lgan holatda ham charter reyslar bilan odamlar kelib mana shu yerga ziyorat qilib ketmoqda. Hozir sizlarga juda ham xohlardikki, mana shu Ayasofya masjidini ichkari qismiga kirib sizlarga ko'rsatishni juda ham xohlardik, lekin juda ham ochilib ko'p bo'lganligi uchun bu safar kira olmaymiz. Albatta sizlar bu masjidning ichini ko'rishni xohlasalaringiz va keyingi videolarimizda masjidning ichkari qismini ko'rishimizni xohlasangiz, albatta kommentariyada yozib qoldiring. Albatta bu masjid Turkiyaning Istanbul shahrida, Istanbul shahrining Fatih Sultan Ahmet masjidini hemen qarshisida joylashgan bo'lib, mana aziz obunachilar, hozir mana bu tomonimizda turgan Ayasofya masjidini hemen yonida turgan Kurram Sultan, Kurram Sultan'da hama bilardi, kinoları ham bor, şu haqida kinolar olingan asosiy nimasi bo'lgan, hammomi bo'lgan, bu Kurram Sultan hammomi deyiladi. O'ng tomonda turgan ayollar hammomi, chap tomonda erkaklar hammomi va mana shundoq Ayasofya masjidining qarshisida Sultan Ahmet masjidi bu jura.